To'xtang, videoni o'tkazib yubormang. Mana bu yil 2026-yil 8 may sanasida bitta pritsepni sotilgan Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi pritsep seximizdan. Pritsep 4-5 kun oldin заказ beruvdilar. Do'stim, qayerdan keldingiz? Nishon. Nishon tumanidan, a? Nishon tumani. Pritsep ma'qul bo'ldimi, do'stim? Ma'qul. Mana bu Omonboy akamizga заказ beruvdik. Mana 4 kunda yasab chiqarib berdi. Nasib bo'lsa, shunday pritsep kerak, kelaverasizlar mana shu Omonboy akamiz sexiga. Yaxshi, ko'nglimdagidek yasab chiqarib berdilar. O'zingizga ma'qul bo'lgan bo'lsa Ma'qul. bo'ldi. Mana bu hujjatlari 10 kun ichida ГАИ ga borib номер техпаспорт olasiz. Yaxshi kunlarga ishlating, Rahmat salomat bo'lsin bo'ling. Sizga ham, xizmatingizga rozi bo'ling. Hurmatli yurtdoshlar, Amon Trail Instagram sahifamizda aksiya ketyapti. Amon Trail Instagram sahifamizdan kelgan har bitta mijozimizga 1 million aksiya qilib beramiz. Undan tashqari yana bonuslarimiz bor. Kelib o'zlaringiz xarid qilganda bonuslarimizga ega bo'lasizlar. Faqat Amon Instagram Trail Instagram sahifadan kelgan har bitta obunachi 5 ta o'rtog'ini отметка qilib, 10 ta do'stiga jo'natib qo'yishni jo'natib qo'yish shart bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin.